Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarni kuzatib boruvchi aka, uka, opa, singillar. Шифонный abayalarimiz kelgan opa singillarimiz uchun. Шифонный, erta issiq havoda mana u tarafdan bu taraf ko'rinayotgan шифонный abayalarimiz. Mana bunaqa rangchalari yashil. Yashil degan chiroyli chiqqan rangchalar. Xo'p, mana bunaqa ko'k, anor, ajoyib, bu ham zo'r chiqqan. O'zi расцветка miz ko'p bu yerda, har xil расцветка. Mana bunaqa atlas nusxa, mana bunaqa nusxalaridan, oq qoradan yana bor, yana variantlarimiz ko'p, juda ko'p keldi. Bu kecha kelganda, bugun kecha vaqt bo'lmadi qo'yishga. Mana bu ham chiroyli ekan, bu ham birdan ko'rsatib o'tay. Hurmatli opa singillar, bemalol kelaverasizlar. Har xil variantida bor. Bulardan tashqari lionlarimiz ham bor. Konditsionerda bo'lgan materiallardan ham bor. И mana bunaqa ko'ylaklarimiz ham bor. Konditsioner atlas u yil trendga chiqqan mana. Har xil расцветка si bor bularni ham. Размер lari ham xuddi shunday. Variantimiz ko'p. Bemalol kelaverasizlar. Telefon nomerimiz описание da. Aloqaga chiqsangiz, любой O'zbekiston любой точка siga yetkazib beramiz.